kim bir ahvolimizdan xolam so'ramaydi. Kimga murojaat qilishni ham bilmay qoldi o'zi. Oyligimiz ham yetmayapti aka xadoyiga. To'g'risini aytaman-da, yurishni ham bilmayapti, chang ahvol, yuvishni ham bilmaymiz, bu yerda yurishni ham bilmaymiz. Qonga tegdi-yu bu mashina qobba bo'ldi xadoylar. Darojning nalog. Bu darojni qilish kerakmi yo davlat qilib berish kerakmi bu yerda? Ke meni ko'ryapsizmi, mashinani ko'ryapsizmi, qaniqa changini qarang. Men mana bu qishloqda uyda o'tirib bo'lmaydi bu changidan. Yo'lni mana bunaqa vanna bo'yotibdi. Mamlaka mashinani silkitib tashlayapti. Mana shu yo'lni kim qotgan bo'lsa norozimizda to'g'risida. Chekidan bo'lsa asfalt qilib bersin bunda. Bizdan kelguncha hozir 10 kun ichida xullasa 100% asfalt bo'ladi. Bilan yakunlanadi. Assalomu alaykum qadrli Xabardor.uz internet nashri obunachilar. Yodingizda bo'lsa bundan 15 kun avval 7 oy avval buzib tashlangan yo'l 15 kun ichida qurib bitkazilishi haqidagi tanqidiy video lavha e'lon qilgan edik. Oradan sanoqli kunlar o'tib biz yana ushbu muammoga yechim topish maqsadida ushbu yo'lga yetib keldik. Oradan 15 kunlik vaqt o'tib ko'rib turganingizdek ushbu yo'l yangidan qurib bitkazildi. Bir kun ichida tunu kun davomida yo'lni yangidan asfalt qilindi. Ikki qishloqni bog'lab turuvchi mazkur avtomobil yo'lining ta'mirlangani barcha uchun qulaylik yaratdi. Agarda sizda ham qandaydir yechimi kechiktirilayotgan muammolar bo'lsa, albatta bizga murojaat qiling. Muammoni ijobiy hal etilishida amaliy yordam ko'rsatamiz. Xabardor.uzni kuzatishda davom eting, bizdan uzoqlashmang. Salomat bo'ling.